Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, yaxshimisizlar, hormanglar. Bugun 28-iyun 2026-yil Urganch dehqon bozori 9 этажка dagi yangiliklarni, yangi metrajlarni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Xudo xolasa, obunachilar, sizlar uchun foydali va manfaatli videorolik bo'ladi. Videorolikimizni o'tirmay oxirini ko'ringlar. Asa boshlaymiz, boshlashimizdan oldin 9 этаж metrajlarni manzilini tushuntirib beramiz. Endi aytmasam ham ko'pchiliklaringiz bilasizlar. Oldimizda Urganch dehqon bozori, bu yonimiz 5 blok do'konlari. Markaziy poliklinikani to'g'risida 9 этаж ni yon boshida arzon metrajlar sotilib turibdi. Asa metrajlardan boshlaymiz, keyin kiyim-kechaklardan aytib o'tamiz, obunachilar. Va alaykum assalom. Muhammad Rasul, yaxshimisiz? Sog'lik yaxshimi? Bu safar endi metrajlardan boshlab ketaramiz, ha? Xudo xohlasa, o'zgartirish qilamiz. Bu safar juda ham chiroyli video qilamiz, chunki hamma tovarlarimizga скидка ni bomba qilib qo'yib beramiz, azizlar. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. Yana mana shu Jasmin tovardan boshlaymiz. Biz doim klientlar olishga qiynalayotgan tovarlarni скидка ga tushirib beramiz, bilasizlar. 10 ming so'mdan, 15 ming so'mdan bozorlarda sotilayotgan Jasmin tovarlarimiz endi 8 ming so'mdan bugundan boshlab скидка da aka. Ina 8 ming so'm Jasmin. Yana 160 bo'ladi. Двойка ga ham, тройка ga hammasiga ketaveradigan varianti bo'ladi. Abayalar ham zo'r chiqib turibdi. Namoz ko'ylaklar, hijob ko'ylaklar hammasiga ketaveradigan. Kofta, yubka hammasiga ketadi, azizlar. Havoni zo'r o'tkazadi, bemalol olib kiyiladigan katta горошка, mayda горошка lilar. Ina полоска li variantlari ham bor. Azizlar, bemalol kelaverasizlar. Endi 8 ming so'mdan rulon bahosi ham, metr bahosi ham bo'ldi. Yana sizlar uchun Xudo xolasa 9 этаж arzon tovarlarda yana скидка ni zo'r. 8 ming so'mdan Jasmin tovarlarimiz bo'ldi. Azizlarimiz, ketdi endi Markiza. HB markizalarimiz 20 ming so'mdan sotayotgan HB maslalarimiz 17,5 ming so'mga tashlaganmiz. Yana 17,5 ming, yana 170 lik har xil variantlaridan bor. Buni ikki xil narsasi bor. Xudo xohlasa, hozir o'rnisini ham ko'rsatib o'tiramiz. Xo'p. Mana 17,5 ming so'm, 2 metr 35 ming so'mdan масла markizalarimiz. Endi 25 ming so'mliklari bor. Mana materiali sal qalinroq. Xudo xohlasa, eni 170 lik original variantlaridan bo'ladi. 25 ming so'mdan bo'ldi. Mana azizlar, kelaverasizlar. Расцветка lari bor. Ulardan yana Xudo xohlasa tozalari yetib keladi. Endi Floria muslimlarimiz 10 ming so'mdan. Muslimlar 10 mingga tushdi, mayda gulli, yeri gulli hammasidan olaverasizlar. Bemalol surishtirib kelaverasizlar, narxlarni solishtirib. Yana 10 ming so'mdan Floriyalarimiz. Konditsioner shoirlar 20 ming so'mdan. Dim xushro'y. Azizlar, kelaverasizlar, 9 этаж arzon tovarlardan. Ena. Dim zo'rlarini olib kelib qo'ydi, yangiliklari yetib keldi. Yangi-yangi цвет lari mana buni qarang. Xudo xolasa, konditsioner havoni zo'r o'tkazadigan varianti. 20 ming so'm, azizlar. Ena 20 ming so'mdan tanlab olasiz. Ipaklarimiz 40 mingdan sotganmiz, bilasizlar, 35 ming so'mdan. Ipak yana 160 lik. Ena. Kelaverasizlar, расцветка lari xilma-xili bor, azizlar. 35 ming so'm shular ham ipak, onajon. Yevro ipak deyiladi ularimiz, ina. Xudo xohlasa, har xil ranglari, har xil расцветка laridan bor. Bularni tanlab-tanlab olib ketaverasizlar. 35 ming so'm. Endi ketdik, boshlaymiz 17,5 mingdan sotilganlar hammasi 15 ming so'mdan. Tanlab olaverasizlar. Mana do'yillarimiz 17,5 dan sotilgan. 15 ming so'm. 8 15 dan. Yana do'yillar 15 ming so'm. Ketdi 17,5 lilar hammasi. 15 ming so'mdan. Shu yerdan boshlaymiz, 15 dan ketaveramiz. Yana расцветка larni tanlash sizlardan. 15 ming so'm. Yana do'yillar. Orqasiga gul o'tgan do'yillarimizni ko'ringlar. Xudo xolasa 15 ming so'mdan original variantlari. Yana do'yillar bunaqasi bo'lmaydi, original xili mana. 15 ming so'm. Kelaverasizlar 15 dan do'yillar. Yana расцветка larni tanlab-tanlab olib ketaverasizlar. Bu yerdagi shoirlarimiz ham, Imunin do'yillarimiz ham bor, gullilari. Xudo xolasa 15 ming so'm. Shoyi do'llarimiz bor mana. 15 ming so'mdan saylab olib ketaverasizlar. Ina do'yindizori. Ipakka o'xshaydi bu, qarang. Mana originalligini ham isbotlab qo'yamiz, xudo xolasa 15 ming so'mdan do'yindizori. Mana aka 15 ming so'm. Materialni qarang. Ushlab ko'rib bilaverasizlar o'zi 15 ming so'mdan. Ina o'lchab turgani ham. Do'yinlar ketdi. Ko'ryapsizmi qancha joyda? 15 ming so'm. Endi kupralarga o'tamiz. 12,5 ming so'mdan kupralarimiz tanlab olasizlar. Yana bir 60 lik kupralar. 12,5 ming, 2 metr 25 ming so'mdan bo'ladi azizlar. Yana kelaverasizlar. Har xil kupralarimiz bor. Bu yerda shifonlarimiz, boy xonimlardan o'tib ketamiz. Boy xonimlarimiz 25 ming so'm bo'ldi mana. 25 dan sochma qoshlarimiz. Kelaverasizlar. Orqasi qora original variantidan bo'ladi. 25 ming so'm azizlar. To'ychilar tez-tez kelamiz. Tugab qolyapti boy xonimlar. Mana 25 ming so'm. Xudolarga ham, kelinni boshiga ham hammasiga bo'laveradi. Mana original variant, orqasi qora, original hilidan bo'ladi. 25 ming so'mdan ketdi. Shifonlarimiz azizlar bizda o'zingizlar yaxshi bilasizlar, doim trenddagi oldidagi narsalar bo'ladi, xudo xolasa. Gullari ko'na bo'na deganlarga ishonmanglar. Yana gullari hammasi trenddagi tovarlarimiz. Yana shifonlarni qarang, yangi. Bu o'zlarini gullari ko'na bo'lib qolgan. Yana kelaverasizlar. Toza gul olib kela olmayotganlar shunday bo'ladi o'zi. Ketdi. Toza trenddagi shifonlarimiz hammasi. Tanlab-tanlab olaverasizlar. Mana 5000 so'm. Shifonni 7,5 dan 5000 ga tashlab beramiz biz. Mana bormi? Shifon 5000 so'm. Xudo xolasa kelaverasizlar. Har xil svetlaridan bor. Mana qarang, hozirgi shu koftalarga ham, ko'ylaklarga ham ketayotgan variantidan bo'ladi, xudo xolasa. 5000 so'mdan. Ana endi leonlarimiz 15 ming so'm leon shoyi. Leon bo'ladi haqiqiy original variantidan. Ketdi shifonlarimiz 5000 so'mdan. Ana shifonni ko'ring. Xudo xolasa kelaverasizlar, har xillaridan bor. Tanlab-tanlab olib ketaverasiz. Tigrovkalari ham. Mana 5000 so'm azizlar, 5000 so'm. Alyonkalarimiz bor. Alyonkalar 15 ming so'mdan. Mana alyonka tovar. Shifonlar tanlab olaverasiz 5000 so'm. Mana gullarni qarang mana. Haqiqiy hozirgi trenddagi tovarlar. Mana. Kelib saylab olib ketaverasizlar 5000 so'mdan azizlar. Bu tarafimizda bu tarafda katta skidkamiz ketib turibdi. Oqi молочный svetlari 10 ming so'mdan bo'ladi. Однотонный poplin. Do'yindiki eni 180 azizlar 10 ming so'mdan. Молочный sveti ham 10 ming so'm. Qolgani ketdi 5 ming so'mdan. Ina. Aka однотонный hech kim 5 ming bera olmaydi. Eni 180lik varianti tem bor. Do'yim xil original varianti. Ina. Hali shtraf qo'yganlaridan emas. Ina. Kelaverasizlar, xudo xolasa Belmandon ukasi bo'ladi bu. Saylab olib ketaverasizlar ranglarni. 5000 so'mdan mana 5000. 5000 dan beryapsizmi? 5000 so'm. Ina. Saylab olib ketaverasizlar. 5000 so'mdan однотонный hech qayerda yo'q. 10 ming so'mdan mana poplinlarimiz. Poplinni ham zo'ri xibi bo'ladi. Aka kelaverasizlar. Bu yerda buni ham tashlanadi 5000 so'm. Limonning gullari ham bor mana xibi poplinlarimiz 10 ming so'mdan. Ina ko'ring. Dimzo'r. Har xil svetlaridan bor 10 ming so'mdan. 15 ming bo'ldi leon. Ina. Aka 10 ming so'mdan tanlab olib ketaverasizlar. Leonlarimiz однотонный lari 10 ming so'mdan bo'ldi mana. 15 sotayotganlarimiz 10 ming so'm. Ketdi leon однотонный 10 ming so'm. Mosh sveti deysizmi, sariq deysizmi, havo rangi deysizmi, hammasidan bor. 10 ming so'mdan kelaverasiz. Bu bir katta. Shotlankalarimiz qalin varianti bo'ladi. Уголок larga ham hamma yoqqa solib qo'yaveradi. Gilam do'sti g'oli hammasiga ketaveradi azizlar. 15 ming so'mdan ketdi. 15 ming so'm. 20 mingdan sotilgan gul o'zidan chiqqan leonlarimiz eni 1.60 lik. Gullarni ko'ring. Gullar o'zidan chiqqan pechat bo'ladi. Azizlar, 20 sotilgan, 17,5 ham demaymiz, 15 ming so'mdan tekis kelaverasiz. Ena. 15 ming so'mdan. Bugun скидка. Ena. Ketdi. Kelaverasizlar. 15 ming so'mdan lion. Azizlar, горошка li lionlarimiz bor, 15 ming so'mdan. Ena. Dim xushro'y. Yoshullar so'ksa so'kaversin, bugun qo'rqmaymiz. 15 ming so'm. 75. Ena. 15 ming so'mdan tanlab olib ketaverasizlar, xudo xolasa. Har xil variantlaridan bor. Ana endi kiyim kechalarimizni aytib o'tib ketamiz. Shalvorlarimiz bor, фунта varianti, xudo xolasa, плащёвка li variantlari bor yana shalvorlarimizni. Har xilidan tanlab olib ketaverasizlar. 25 ming so'mdan beryapmiz. Yana 25 ming so'm. 52 dan boshlab 64 gacha bor размер lari. Yana. Mana ular xibi bo'ladi. Чистый havo o'tkazishi zo'r narsa. Плащёвка larimizni dahshat variantlari kelgan. Hech vajolmaydi, oqlari bilan bo'ladi. Azizlar, bemalol kelaverasizlar. Yirtilib ketib qolmaydi. Endi shortilarimiz bolajonlarga 15 ming so'mdan bilasizlar. Yana 15 ming. Xibi, плащёвка, фунта hammasidan bor. Yana materiallari zo'r, 15 ming so'mdan bolalar. Kelaverasizlar, yengilgina azatib yuradigan bo'ladi. Xudo xolasa, futbolka ko'ylaklarimiz, ina yaqalilarimiz bor 25 ming so'mdan. 25 dan. Xudo xolasa bularimiz bor 40 ming so'mdan yakti. Ina ranglari, xudo xolasa, тёмный синий, коричневый цвет laridan bor. Oqlari ham keladi, xudo xolasa. Ina ko'ylaklarimiz, futbolkalar 25 ming so'mdan. Расцветка lari bor, ranglari bor, bemalol kelaverasizlar, размер larni qilib beramiz. 25 ming so'mdan tanlab olib ketaverasizlar. Futbolkalarimiz 15 mingdan boshlanadi aka bu yerda. 15 ming so'mdan boshlab 25 ming so'mgacha futbolkalarimiz bor. Ina 15 ming. Ina 20 ming so'm. Ina 20 ming so'mdan kattalarimizga materiali zo'r, великан размер larda bo'ladi. 20 ming so'mdan kelaverasizlar. 15 dan boshlab 20 ming so'mdan. Ina лапша tovarda, xudo xolasa, materiali zo'r, hech vajolmaydigan futbolkamiz. Qani? Cho'ziluvchan, xudo xolasa, yirtilib ketib qolmaydigan, havoni zo'r o'tkazadigan varianti 15 ming so'm aka. 15 ming so'mdan ina futbolkalarimizni zo'rlar, xudo xolasa, печать lari bilan 15 ming so'mdan. Endi двойка larimiz bor aka. Двойка ni zo'rlarni olib kelib qo'yganmiz. Размер lari bor. Ina. Materiali ham zo'r ishlab chiqarish. Ina. Aka, замок lari bilan, xudo xolasa, kissalari kelaverasizlar. Ina 75 ming so'mdan двойка topa olmaysiz. Bizda 75 ming so'mdan двойка bor. Azizlar, kelaverasizlar. Двойка larimiz bolajonlarimizga 45 ming so'mdan, 25 ming so'mdan, yana 25 ming so'mdan 5-6 yoshli bolalargacha ham bor, xudo xolasa. Bularimiz o'zi 45 ming, bular 35 ming so'mdan. Yana 20 ming so'mdan, xudo xolasa, kelaverasizlar. Mana 25 ming so'm, 20 ming so'mdan двойка larimizni har xillari bor. Tanlab-tanlab olib ketaverasizlar. Qizlarimizga ham 25 ming so'mdan двойка ni zo'rlari bor. Yana ko'chalarga ham kiydirgan, to'ylarga ham kiydiraverasizlar buni. Qarang. Xudo xolasa 20 ming so'mdan mana qizlarimizga двойка. 6-7 yoshli qizchalarimizga xudo xolasa 25 ming, tepa past 30 ming sotganmiz. Ketdi, 25 dan tanlab olib ketaverasizlar. Yana 20 ming so'mdan двойка larimiz bor. Bemalol kelasiz, saylab olib ketasiz. 40 ming so'mga tushirib qo'ydi 45 sotgan ko'ylaklarimiz, 40 mingdan tanlab olib ketasizlar. Bu yerdagilarimiz 20 ming so'mdan. Ina ayiqchalari bilan, xudo xolasa, bolajonlarga, qizlarga bor. Xudo xolasa 20 ming so'mdan bo'ldi aka bularimiz. Tanlab olib ketaverasizlar. Uchtasi 10 ming so'mdan shortilarimiz bor, azizlar. Xohlagan цвет ingizdan tanlab olib ketaverasiz. Qizlar deysizmi, bolalarga deysizmi? 310 ming so'mdan мут, xudo xolasa. Bular 10 ming so'm, ishtoni 25 ming so'mdan. Yana двойка larimizni zo'rlari bor. Ay, kelaverasizlar. Xudo xolasa 25 ming so'mdan двойка ni zo'ri. 25 ming qizlarga aka. Bunaqa джинсовка tovarlar materialini o'zini bermaydi. Ina двойка lar, xudo xolasa 30 ming so'mdan, pasti 20, tepasi 10 ming so'm aka. Alohida ham beraveramiz. Tepa past, xudo xolasa, двойка bo'la 10 ming so'm. Ketdi. 30 ming so'mdan, 15 ming, 15 ming. Materiali zo'r narsa. Havoni zo'r o'tkazadi. Двойка larimiz. Har xilidan topib beramiz. Xudo xolasa qichiq qilib yasantirib ketaverasizlar. 10 ming so'mdan ro'mollarimiz ham bor, azizlar. 10 ming so'mdan katta 4 mushli ro'mollarimiz. Bunisi 10 ming, bu 30 ming so'mdan. Kelaverasizlar. Xohlagan цвет ingizdan, xohlagan Tushunarli. xilidan tanlab olaveramiz. Orqa Orqa taraf tarafimiz orqa bor. taraf ham ko'rsatamiz hozir. Tarafimizni bitta ko'rsatamiz. Mana shu ko'ylaklarga. Kelavering. Aka, ko'ylaklarimizni ham скидка ga tushirib beramiz. 65 mingdan sotgan двойка larimiz Lion tovarda kirishmaydigan xilidan bo'ladi. Aka, endi tekis 60 ming berib olib ketaveradi. 60 ming so'mdan tekis hammasidan bor mana. Цвет larni qarang. Juda chiroyli. 48 размер dan boshlab 52, 54 размер gacha tushaveradi. Shuning ishlangan, xudo xolasa расцветка larni o'zinglar tanlab olib ketaverasizlar. Фасон larni qarang, dim chiroyli qilib, tayyor qilib, chevarga, hatto chevaris tikib bermaydi mana. Materialni ham bermaydi 60 ming so'mga. Kelaverasizlar. Endi двойка larimiz bor, endi двойка larimiz ayollarimiz uchun 35 ming so'mdan. Xilqi original eni 1.10lik bo'ladi, azizlar. Qoshlari og'irgina brilliant qoshlar bo'ladi. Ena kelib saylab olib ketaverasizlar. Ranglari bor, расцветка lari bor. Ena. Endi bozorlarda 90 ming, 100 ming so'm ekan. Bizda 65 ming so'mdan. O'zimiz специальный so'rab kelamiz, shunga qarab baho chiqaramiz, aka. Ena. 65 ming so'mdan kelaverasizlar. Haq o'ylaymiz, xudo xolasa mana. 65 dan haqiqiy original tilqi bo'ladi. 65 ming so'm. 25 ming so'mdan bomboqlarimiz, 25 dan saylab olib ketaverasizlar. Ina. Haqiqiy yozgi bomboqlarimiz 25 ming so'mdan bo'ladi, aka. Kelaverasizlar. Ko'rishlarimiz 20 ming so'mdan, размер lari bor 38, 37, 36, 40 qachon bor. 20 mingdan ko'rishlar. Xo'p. Barbilarimiz однотонный 10 ming so'mdan bo'ladi. Yana bir 60lik ranglari bor. Barbi tovarni zo'ri. Xudo xolasa kelaverasizlar, kirishmaydi, g'ijim bo'lmaydi. O'tib bosmaysiz. Yana однотонный larni dahshatli. 10 ming so'mdan ranglarni tanlab olasiz. Aka, натуралка ga скидка qo'yib beramiz. 65 dan sotayotgandik, bilasizlar. Bozorlarda 70 ming so'mdan sotib turishibdi. Endi biz 50 ming so'mdan qilib beramiz. Tekis 50 ming so'm. Ay yo'q, yaxshi 55. 55 emas, opa, 50 qilib bering shuni. Bo'ladimi? 50 ming so'mdan, ana. 55 ham demaymiz. 50 ming so'm. Kelaverasizlar, izlab do'nib turadigan bulutli variantida натуралка larimiz 50 ming so'mdan brilliant qosh. Xudo xolasa saylab olib ketasiz. Baxtli ayol degan nomi bor. Azizlar, шёлк tovarlarimiz bor. 15 ming so'mdan sotayotgandik, bilasizlar. Hammasini 12,5 ming so'mga tashlab qo'ydik. 2 metr 25 ming so'mdan шёлк lar. Akalar, 7,5 ming so'mdan sotayotgandik, opajonlar, bilasizlar, mana 7,5 mingdan лапша ni qorasini berayotgandik. Endi 2 metrli bo'ladi. Endi 7,5 emas, 5 ming so'mga tashlaylik shuni. Gap yo'q. Yana 5 ming so'mdan лапша ni qora цвет i ham 5 ming so'm. Velvetlarimiz bor mana. Velvetlarni zo'rlari bor. Xudo xolasa 5 ming so'mdan mana. 5 ming tanlab olasiz. Расцветка lari bor bularda. 10 ming so'mdan talashib yurib sotayotgandik. Yana endi 5 ming so'mdan tekis. Kelaverasizlar. Azizlar, простыня lar xudo xolasa yana 180lik bo'ladi. Простыня ga dim zo'r tovar olib kelganmiz. 6 ming so'mdan. Yana 6 ming so'mdan простыня lik tovarlarimiz har xilidan bor. Tanlab-tanlab olib ketaverasizlar. Yana yurakli deysizmi, labli deysizmi, hammasidan bor. 5 ming so'm, bular 6 ming so'mdan qilib berdik. Velvetlarimizni 5 ming so'mdan tekis qilib qo'ydik. Endi Belmandola original varianti bo'ladi. 17,5 dan sotyapti. Stretch varianti bo'ladi. 15 ming so'mdan bugundan boshlab 15 ming so'm. Yana bemalol kelaverasiz, xohlagan цвет ingizdan bor. Yana. Kelaverasizlar, oponlarni olib sekin 15 ming so'mdan. To'y xarajatlari deysizmi? Qo'lingizdagilar Kelinni boshi qancha? deysizmi, ko'ylaklarga deysizmi? 15 ming so'mdan berdik mana. Qoplimi bular? Belmando degan tovar aka. Yana. Yana 160. Yana 160lik bo'ladi, xudo Съёмка xohlasa. tutma. Kelaverasizlar. Ana dimzori. 15 ming so'mdan saylab olasiz, расцветка lari bor. Azizlar, xudo xohlasa ko'chada ham shu tovarlarimizdan qisman tashlab qo'ydik. Bemalol bu yerga sig'maganinglar ko'chaga chiqib olaverasizlar. Agar yangiliklar bo'lsa, video qilib yana ham chiqarib boramiz YouTube kanalimizga. Shuning uchun obuna bo'lib, layklarni bosib qo'yinglar obunachilar. Xayr, sog' bo'linglar.